miyani rivojlantiradigan nimada bu? Tarbiyada. Miyani ko'proq ishlatish kerak. Miyani ishlatish kerak. Miyani ishlatadigan narsa aytaylik o'sha bilim olish kerak-da. Mana maktabda yaxshi o'qish kerak, ko'proq kitob o'qish kerak, axborotlarni ko'proq olish kerak, uni fikr doirasini kengaytirish kerak. Masalan, shaxmatistlarning miyasi qanaqa ishlaydi? Shaxmat o'yinlari, aql bilan bog'liq o'yinlar, masalan, yosh o'tganlarga skanvortlar ichish kerak. Boshqa qator nima ekan deb. Miyani ishlatish kerak. Biz haligi jismoniy harakat qilib fizkultura qilamiz, tanani qon yurishi uchun deymiz. U tanani qizdirish uchun, qon aylanishi yaxshi bo'lsin deb. Lekin miyani ishlatadigan shu narsa. Miyaga nima kerak? Ko'proq kitob o'qish kerak. Bilim olish kerak. Hozir endi ijtimoiy kitob o'qimaysizlar yoshlar, ijtimoiy tarmoqda ham shu boshni qotiradigan narsa o'ylash kerak. Qanday qilib, masalan, matematika yechimlar bor, savol-javoblar haqida. Masalan, o'sha zakovat tanlovlari bor, qancha o'ylanadi. Miya bilan o'yladi, oyoq bilan o'ylamaydi, oyoq, yurak bilan o'ylamaydi, miya bilan o'ylaydi. Qani, shu savol bo'lsa qanaqa javob beraman ekan? O'sha imtihonlar ham bir o'sha haligi aqlni ishlatadigan sohalari, ana o'sha miyani ishlatish kerak.